Aziz do'stlar, mana sizlarga soqqali ideya. Mana ideya, mana. Mana mashina yasab sotishar ekan. Nox degan kompaniya. Xudo xolasi Uzbek degan kompaniyani ochib, mana mashina O'zbekistonda ishlab chiqarib, butun dunyoga sotishinglar. Buni qarab o'tiribsizlar. Mana ideya. Xudo xolasi, kim shu ideyani yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, kommentlarda yozishingizni so'rayman. Kim kommentlarda shunga qiziqish bildirsa, kel lichkasiga shaxsan o'zim javob beraman. Shu ideyani qilmoqchi bo'lganlar, qilinglar. Xudo xolasa, men sotishingizga yordam beraman. Sizlar mashina ishlab chiqarish yo'lga qo'yinglar. Poyezdini Xudo xolasa, men shaxsan o'zim chiqarib beraman.